meni yarashtirmoqchi bo'lishdi, lekin men xohlamadim. O'lsam ham shu ko'chaga o'layin dedim. Bu azobga yashagandan ko'ra o'lganim yaxshi-da. Men shu yo'lni tanladim. Bu 41 yashar Dilora. U hayotining so'nggi 3 yili turmush o'rtog'ining zo'ravonliklar ostida kechganini aytadi. O'zbekistonda so'nggi paytda ayollarga nisbatan zo'ravonlik mavzusi kun tartibidan tushmayotir. Biroq oiladagi zo'ravonlikka uchragan va bosh urib borishga borar joyi qolmagan ayollarni vaqtinchalik boshpana bilan ta'minlash masalasi undan-da dolzarb. Samarqand shahrida ana shunday ayollarga beg'araz g'amxo'rlik ko'rsatadigan bir maskan mavjud. Rahimdillik shelteri. Bu shelter yoki boshpana haqida ko'pchilik odam eshitmagan. Buning o'ziga yarasha sabablari bor va ularga keyinroq to'xtalamiz. Bibi Sora Oripova ushbu shelterga bundan 20 yil muqaddam asos solgan va haliga qadar unga boshchilik qilib keladi. Bibi Soropa BBC'ni bu maskandagi hayot bilan tanishtirdi. Shelterdan zo'ravonlikka uchrab, bolalarga joyi qolmagan ayollar qo'nim topadi va ularga ko'rsatilayotgan barcha ijtimoiy yordam beg'araz tarzda amalga oshiriladi. Ushbu joy bir vaqtning o'zida 30 ayolni o'z bag'riga olishi mumkin. Ayollarimiz proto krizisning situatsiyasiga depressiyaga tushib qolsa yoki boshqa bo'lganda qayerga boradi? Chunki bizda traditsiyamiz, o'zingiz bilasiz, an'anamizga munosabat ota-ona uy qiz chiqib ketgandan keyin unga birlamchi bo'lmaydi. Chunki ota-onalar uchun bu o'rmonmos degan narsa bor. Undan keyin u bolalarni egashtirib keladi degan narsalar bor. Undan tashqari uyda o'sha uyga endi o'sig'may qoldi. O'sha chiqib ketish kerak. Qayerga boradi? Manishlarda hammasini o'ylab ko'rib 98 yilda 4 ta joy o'rinlik kichkinagina xona bilan tashqariga chiqadigan bitta eshik ochib 4 ayolga Qizil Yarimoy jamiyati orqali joy tashkil qildik. Va 98 yilda uni alohida nimada o'tkazdik. Adliyada ro'yxatdan o'tkazdik. Shelterga kelgan ayollar o'z hayoti iziga tushgunga qadar bu yerda cheklanmagan muddat yashashlari mumkin. Bibi Soropa ayollar bu joyda nafaqat vaqtincha qo'nim topishi, balki muntazam tashkil etiladigan o'quv kurslariga qatnashib, jamiyatga mustaqil shaxs sifatida qaytishi borasida so'zlaydi. Ular psixologiya, yuridik tomondan o'qitib, endi bugungi kunda ularni hayotga qanday yashab ketishi uchun qanday yashashi mumkin. Lekin bugungi kunda butun hamma joyda nimaki inson bir professiya kasb egasi bo'lsa yoki misol yo'l yo'qni bilsa, u baribir qanday yo'ldan bo'lsa ham yaxshi yurib ketadi. Mana shu uchun bugun o'tadigan seminarimizda oilaviy byudjet, oilada qanday qilib byudjet bilan yashash mumkin. Ya'ni bunaqa o'quv mashg'ulotlardan maqsad ayollarni mustaqil hayotga tayyorlash. Mustaqil hayotga tayyorlash. Ya'ni har bir inson o'zini o'zi ipak ketish kerak. Bibi Sora Oripova yaqin o'tmish davomida hukumat O'zbekistonda ayollarga nisbatan zo'ravonlik mavjudligi, ularning huquqlari toptalayotganini bilvosita rad etib kelgani, ammo Shavkat Mirziyoyev kelish ortidan vaziyat tubdan o'zgarganini aytadi. U ayniqsa 2019 yilda xotin-qizlarni zo'ravonlik va tazyiqdan himoya qilish to'g'risidagi qonun qabul qilingandan so'ng hukumat mamlakatda sanoqli hisoblangan bunday shelterlar bilan yaqindan hamkorlik qila boshlagani. Hozirda zo'ravonlikka uchragan ayollarning asosiy qismi mahalliy hokimliklar tomonidan bu joyga yuborilayotganini bildiradi. Bugungi kunda O'zbekiston jamoatchiligi ham ayollarga nisbatan zo'ravonlik holatlariga jiddiy qaramoqda. Bu masalada ko'pchilikning e'tiboriga tushgan so'nggi voqea albatta Samarqandlik Mustahkam bilan sodir bo'ldi. 8 yil davomida turmush o'rtog'i tomonidan tazyiqlarga tutib kelinganini aytgan Mustahkam hikoyasi jamoatchilik orasida naqadar aks sado bergani muammoning qanchalik og'riqli ekanidan darak bermoqda. Samarqanddagi mazkur maskanning aniq manzilini esa ochiq ma'lumotlardan topish mushkul. Bibi Sora Oripovaning so'zlariga ko'ra, bundan asosiy maqsad shelterdagi ayollarni zo'ravon yaqinlaridan himoya qilishdir. Odatda o'zbekistonlik ayollar oiladagi zo'ravonlik to'g'risida o'z vaqtida tegishli joylarga murojaat qilmaydilar. Biz Bibi Sora Oripovadan buning sabablarini so'radik. O'zimizga xos bo'lgan xarakterlik xalqimiz. Chunki qizlarimiz o'zginagina uncha yaxshi ko'rmaymiz, yaxshi ko'ramiz. Ammo qizlarimiz qanday bo'lishi kerak
borgan joyiga tosh bo'lib o'tishing kerak, borgan joyingga chidaysan o'sha joyga degan qilib o'stiramiz. Chunki mayli o'rgatamiz, ya'ni bo'ysunuvchan demoqchi. Bo'ysunuvchan, ha, bo'ysunasan. O'shalar seni otang, o'shalar seni onang, o'sha ering seni xudo, seni ustingdan nima qiladi deydi. Dilorom turmush o'rtog'i tomonidan 3 yil davomida tahqirlab kelinish ortidan bu maskandan qo'nim topgan. Uning qariyb 5 oyga yaqin umri shu yerda o'tmoqda. Bu joyda o'tirishimning sababi ikkinchi bor turmush qurdim. Shu sababli o'tiribman. Chunki turmush o'rtog'im juda ko'p urgan edi meni. Juda ko'p qara, juda ko'p urardi-da meni. Har kuni ichib kelardi. Sababi shu, bolalarimga qaramayapsan, kiyimini yuvmayapsan, ovqat bermayapsan derdi. U bolalar kasal. Yegan, yesi ham yemadim deb turadi. Juda ko'p nafasim qisadigan bo'lib qoldi. Baribir men aytardimki, yashamayman, urmayman. Ano biyimni oqsiti bilan qasam ichardi-da pastiyanni. Hay dedim, yashadim, hech bo'lmadi-da. Axiri tashlab ketdim. Chaqaloqim beshikka yotadigan chaqaloqimni tashlab uydan chiqib ketishga majbur bo'ldim. Ana qo'shnimizni moyka xonasida. Xudo dedim, yerga yotdim, Xudoni zorini qildim. Xudojon menga yordam ber. Lekin kameralar bor edi. Ish qilib kameraga tushib qolmay deb Xudoni zorini qildim. Uydan chiqib ketishimga, bolam seni onamning ruhi qo'llasin dedim, uydan chiqib ketdim. Eng oxirgisi ana shu bo'lgan. O'zbekistonda 2020 yil yanvar oyidan beri zo'ravonlikka uchragan ayollarga himoya orderi berish tartibi joriy etilib, ular davlat himoyasiga olina boshlagan. 200 ga yaqin zo'ravonlikka uchragan shaxslarni reabilitatsiya qilish markazlari ochilgani rasman xabar qilingan. Bibi Sora Oripova ayollar huquqlari himoyachisi o'laroq hukumatning bunday qadamlarini olqishlashi, ammo kun kelib ayollarning huquqlari to'liq ta'minlanishi, ularga nisbatan zo'ravonlik barham topishi va o'zi asos solgan shelter kabi maskanlarga ehtiyoj qolmasligini istash haqida gapiradi. Istaganman. Istayman. Sababi maylida. Men misol hamma narsa ham o'zining vazifasini o'tab bo'ladi. Ayollarni men juda bir baxtli ko'rsam, o'sha ayollar o'zini hammasini bilsa, bularning keragi yo'q deb o'ylayman.